Ta'kidlash joizki, mamlakatimizda iqtisodiyotni isloh qilish, eksport salohiyatini oshirish, tashqi investitsiyalarni jalb qilish, tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni jadal rivojlantirishni rag'batlantirish va shu kabi boshqa islohotlar natijasida har yili minglab yangi ish o'rinlari yaratilmoqda. Bu o'z navbatida o'ta dolzarb muammo hisoblangan aholi, avvalambor yoshlar bandligini ta'minlash imkonini bermoqda. Ma'lumki, 2017 yil 24-mayda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining bandlik sohasida davlat siyosatini yanada takomillashtirish va mehnat organlari faoliyati samaradorligini tubdan oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni va shu yilning 12-sentyabr sanasida aholining kam ta'minlangan qatlamlarini qo'llab-quvvatlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilinib, aholi bandligini ta'minlash borasidagi ishlarni yangi bosqichga ko'targan edi. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat Munosabatlari vazirligi huzuridagi jamoat ishlari jamg'armasi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qarori asosida ishsiz aholini bosqichma-bosqich jamoat ishlariga jalb etish rejasi tasdiqlandi. Ushbu qonunchilik hujjatlari ijrosi natijasida qishloq va olis tumanlardagi band bo'lmagan fuqarolarni ovul va mahallalarni obodonlashtirish, ariqlarni tozalash, yo'llar va ko'chalarni ta'mirlash va shu kabi boshqa haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb etish orqali aholi bandligi ta'minlanib, oilalarga qo'shimcha daromad manbalari yaratilmoqda. Amudaryo tumani kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limiga joriy yilning yanvar-aprel oylari davomida jami 1752 nafar fuqaro ish so'rab murojaat qilgan. Bo'lim tomonidan 1453 nafar fuqaroga doimiy ishlash uchun, 241 nafar fuqaroga esa jamoatchilik asosida ishlash uchun yo'llanmalar berilgan. Bugungi kunda jamoat ishlariga jalb qilingan fuqarolarning 126 nafari ish yurituvchi, 112 nafar esa obodonlashtirish xodimi vazifasida faoliyat yuritmoqda. Ularning ish haqlari belgilangan tartibda jamoat ishlari jamg'armasi tomonidan to'lab kelinmoqda. Amaldagi tartibga ko'ra, vaqtincha ishsiz fuqarolar jamoat ishlariga jalb etilganda bajargan ishi uchun rasman maosh olishadi. Haq to'lanadigan jamoat ishlariga byudjet tashkilotlari va fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari tomonidan jalb qilingan ishsiz va band bo'lmagan shaxslarga ish haqining 100% boshqa tashkilotlar, tadbirkorlik subyektlari, nodavlat tashkilotlari tomonidan jalb qilingan shaxslarga esa ish haqi 50% jamoat ishlari jamg'armasi mablag'lari hisobidan qoplanadi. Shuni ta'kidlash lozimki, jamoat ishlari tashkilotlar, xo'jaliklar va muassasalarda yuqori malaka talab qilmaydigan va mavsumiy vaqtinchalik haq to'lanadigan ishlar hisoblanadi. Jamoat ishlari mavsumiy, hududiy yoki aholining alohida toifalarini qamrab olgan holda mahalliy davlat hokimiyati organlari tomonidan tashkil etiladi. Jamoat ishlari aksariyat hollarda vaqt jihatidan qisqa davom etib, alohida ixtisoslikni talab qilmaydi. Ish bilan ta'minlanmagan va jamoat ishlarida mehnat qilish istagidagi fuqarolar ish so'rab Amudaryo tumani kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limiga murojaat etishlari mumkin. Bo'lim tomonidan doimiy tashkil qilib kelinayotgan bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi ham aholi bandligini ta'minlashda muhim omil bo'lib kelmoqda. Shahrimiz va ko'chalarimiz ozodaligi yo'lida mehnat qilayotgan yurtdoshlarimizga kuch-quvvat tilaymiz. Ularning og'ir mehnatlari sabab atrof-muhit obod va tabiatimiz ko'rkam qiyofa kasb etyapti. Men Qurbonboy Oltinoy, Yo'ldoshboy qizi, Amudaryo tumani kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limiga murojaat qildim va menga murojaatimni ko'rib chiqdi va hozirgi kunda o'zim yashayotgan Durunki mahallaga ish yurituvchi sifatida menga yo'llanma berildi. Hozirgi kunda men 3 oy mobaynida shu o'zim yashab kelgan mahallada ishlab kelmoqdaman. Men bu ishlash davomida bir qancha tajribalarga ega bo'lgan holatda bir qancha ko'nikmalarga ega bo'lyapman. Hozirgi kunda oilamga va oila a'zolarimga ham iqtisodiy ham moddiy jihatdan bir qancha yordam bo'lyapti va men bundan juda minnatdorman.